Taraqqiyotning tamal toshi ham, mamlakatni qudratli, millatni buyuk qiladigan kuch ham ilm fan, ta'lim va tarbiyadir. Shuning uchun ham O'zbekistonda ta'lim tizimini kompleks rivojlantirish, malakali kadrlar tayyorlash maqsadlariga katta kuch va mablag'lar yo'naltirilmoqda. Bugungi modernizatsiya jarayonlari, islohot va o'zgarishlar natijadorligi maktab ta'limiga, yangi avlod kadrlarini yetishtirish masalasiga borib taqalayotgani bor gap. Shu boisdan ham so'nggi yillarda ta'lim sifatini yaxshilash, o'qituvchilar mavqeini yuksaltirish bo'yicha samarali ishlar qilindi va bugunda ham ustoz murabbiylarning obro'sini oshirish, qadr-qimmatini himoya qilish, ularning ijtimoiy va moddiy farovonligini ta'minlash kabi vazifalar davlat siyosatining asosiy yo'nalishi etib belgilangan. Endilikda ayni yo'nalishdagi ezgu ishlar kafolatlanishi ko'zda tutilmoqda. Ya'ni ustozga bo'lgan yuksak ehtirom bosh qomusimizda o'z ifodasini topishi taklif etilyapti. O'zgarishlarga asosan 41-prim 2 moddada O'zbekiston Respublikasida o'qituvchining mehnati, jamiyat va davlatni rivojlantirish, sog'lom, barkamol avlodni shakllantirish hamda tarbiyalash, xalqning ma'naviy va madaniy salohiyatini saqlash hamda boyitishning asosi sifatida e'tirof etiladi. Davlat o'qituvchining sha'ni va qadr-qimmatini himoya qilish, ularning ijtimoiy va moddiy farovonligi, kasbiy jihatdan o'sishi to'g'risida g'amxo'rlik qiladi degan band joy olmoqda. Albatta, konstitutsiyaviy darajada alohida nafaqat ta'lim olish, endilikda ta'lim berish huquqini ham belgilab qo'yilishi, demak bu keyinchalik joriy qonunlarda ham demak aks etadi va albatta jamiyatimizda mana shu ta'lim sifatini oshishiga, demak jamiyatimiz, davlatimiz ertangi kuni bo'lgan yoshlarni yanada demak barkamol, yetuk bo'lib shakllanishiga o'zini ijobiy ta'sirini o'tkazadi. Albatta bu dolzarb masala, juda ham kerak edi. O'qituvchilarga shunday e'tibor qaratilsa, ularning mavqeini, obro'sini oshirsak, kelajakda xudo xolasa barkamol avlodimiz, yosh avlodimiz sifatli va zamonaviy ta'lim oladi. Ushbu moddaning konstitutsiyaga kiritilishi mamlakatimizning kelajagini, uning farovonligini belgilab beruvchi muhim omillardan biri bo'lib hisoblanadi. Chunki ta'lim sifatini oshirishdagi eng katta ishni ustoz, o'qituvchi yaratadi. Albatta ushbu o'zgarishlar zamirida jamiyatga zamonaviy o'quvchilarni yetkazib beramiz, zamonaviy va mustaqil shaxslarni yetkazib beramiz. Albatta Konstitutsiyamizning 41-moddasida pedagogga berilayotgan erkinliklar, ularning maqomini himoya qilinishi kelgusida ta'lim sifatiga turli xil tashkilotlarni, turli xil shaxslarni aralashishini oldini oladi. Xo'sh, ushbu amaliyot jahon tajribasida qanday? Xalqaro hujjatlarda pedagoglar huquqlari tan olinganmi? Birinchidan biz xalqaro standartlarga qarasak, aynan UNESCOni pedagoglarning, o'qituvchilarning demak huquqiy maqomi to'g'risidagi tavsiyalarida ham demak ularning erkinligi bilan bog'liq prinsiplar o'rin olgan. Bu ham demak xalqaro hujjatlarda ham pedagoglarning huquqlari tan olinganligini bildiradi. O'ylaymizki, mazkur kiritilayotgan o'zgartirishlar demak biz taraqqiyot strategiyasida oldimizga qo'ygan maqsadlar, aytaylik, oliy ta'lim qamrovini kengaytirish, umuman barcha ta'limni tizimlarida sifatni oshirish, xalqaro standartlarga moslashtirish zarurati bilan ham bog'liq. Pedagoglarning faoliyatini, ularning demak huquq va manfaatlarini himoya qilmasdan turib bu maqsadlarni amalga oshirish juda ham mushkul. Asosiy qonunimizda ham pedagog maqomini belgilashimiz juda ham dolzarb hisoblanadi. Agar dunyo mamlakatlari tajribasiga qaraydigan bo'lsak, Germaniya, Urugvay, Ekvador, Misr yoki boshqa rivojlangan mamlakatlarda yoki UNESCOning qabul qilgan tavsiyaviy ko'plab hujjatlarida ham pedagoglarning alohida huquqlari, maqomi, ularga berilgan imtiyozlar, ularning huquqlari alohida e'tirof etilgan. Ha, mazkur band bugunda o'qituvchi kasbining qadr topayotganidan, nufuzi yuksalayotganidan dalolat. Afsuski, mustaqillikning dastlabki yillarida ijtimoiy soha vakillari, xususan o'qituvchilarning obro'si va mavqei sezilarli darajada tushib ketgandi. Oylik maoshlari, ish sharoitlari hamin qadar bo'lganining ustiga ularni turli qo'shimcha yumushlar bilan ham band qilinar edi. Bunday sharoitda ishlaydigan o'qituvchi sifatli ta'lim berishi mumkinmi? Bunday sharoitda o'qituvchi sifatli ta'lim bera olmas edi. O'qituvchilar, hattoki o'quvchilar ham yig'im-terimga jalb qilinardi. Bu o'z-o'zidan ta'lim sifatiga o'zining ta'sirini o'tkazmasdan qolmasdi. Qish oylarida ham o'quvchilarni paxta yig'im-terimiga jalb qilish bu juda achinarli holat bo'lib, dunyo hamjamiyatida ham O'zbekistonning imijiga salbiy ta'sir o'tkazib keldi. Ta'lim sohasida faoliyat yuritayotganimga qariyb 25 yil bo'ldi. O'sha davrda majburiy mehnatga jalb qilingan, ya'ni ustozlarning xo'jayini ko'p bo'lgan. Toshkent shahrida mana faoliyat yuritsak-da, lekin paxta mavsumi boshlangan paytda o'qituvchilar ommaviy paxtaga jalb qilingan. Ya'ni o'qituvchilar darslari
qolib ketib, bitta o'qituvchi bir nechta sinflarda dars o'tib yurib, o'sha o'qituvchini o'rnini to'ldirish uchun haligi paxtaga ketgan o'qituvchini o'rniga ishlagan kunlarimiz ham bo'lgan. Ustozlarimiz o'sha 10 kun, 15 kunlik paxta dalalariga safarbar qilingan. Paxta terib, keyin o'sha darslarimizni qolib ketgan mavzularni yetkazib olish uchun o'qituvchi kechasi bilan o'sha darslarni o'qib tayyorlanib chiqqan. O'qituvchi juda ham qog'ozga ko'milib ketgan payti bo'lgan. Endi mamlakatimiz yangi davrga qadam qo'ydi. O'qituvchi barcha yumushlardan ozod etildi. E'tiborlisi, o'qituvchilar majburiy mehnatdan, paxta terimi, obodonlashtirish ishlariga jalb qilishdan xalos qilindi. Ta'lim dargohlaridagi ortiqcha qog'ozbozlikka ham chek qo'yildi. Qonunchilikda belgilangan 6 ta ish hujjatlaridan boshqa hisobot va taqvimlar yuritilishi qat'iyan man qilindi. Yuksak salohiyatli o'qituvchilarni tayyorlash, ma'naviy boy va intellektual rivojlangan avlodni shakllantirish maqsadida Prezident ijodiy va ixtisoslashtirilgan maktablar tashkil etilib, ta'lim sifatining ilg'or andozalari qo'llanilmoqda. Qolaversa, qog'ozbozlikdan ozod qilish, hisobotlarni qo'lda yozish, har bir dars bo'yicha har yili qayta ko'chiriladigan dars rejalarini yozish bilan bog'liq jarayonlarga chek qo'yildi. Ayni maqsadda kundalik elektron ta'lim platformasi joriy etildi. Yillik reja taqvimlarini tuzish holatlarga chek qo'yildi. Bugungi kunda Xalq ta'limi vazirligi tomonidan kundalik.com elektron platformasi joriy etildi. Oldin kundalikka jurnalga baho qo'yardik, qaysidir ma'noda o'shalarni ham yozib hisobotlar topshirardik. Hozir kundalik.com o'zi hammasini baholarimizni hisoblab beradi. O'qituvchiga faqat bitta narsa qo'yildi oldiga, sifatli ta'lim berish. Bu men o'ylaymanki, bu o'qituvchi uchun juda ham yaratilayotgan keng imkoniyat. O'qituvchi mazza qilib darsini o'tish, uyiga borib oilasi bag'rida o'sha o'zining fanini mukammal o'rganib, faqat o'zining kasbiy salohiyatini oshirish. Kundalik.com dasturi axborot texnologiya kommunikatsiyalarini ta'lim tizimiga kirib borishiga juda ham katta zamin yaratdi desak bo'ladi. Chunki hozir jurnalni maktabga borib to'ldirishingiz shart emas. U sizning mobil ilovangizda ham bor va uni bemalol to'ldirib, undagi bor ma'lumotlarni, o'quvchi haqidagi ma'lumotlarni xohlagan paytda olishingiz mumkin. Bu aynanki hozirgi zamonaviy o'qituvchilarga eng kerakli baza hisoblanadi. Eng asosiysi, o'qituvchilarning oylik maoshlari muttasil oshirib borilmoqda. Umumta'lim fanlari bo'yicha tegishli darajadagi sertifikatga ega bo'lgan pedagog kadrlarga har oy qo'shimcha 20% dan 50% gacha ustama to'lanadi. Shuningdek, 2022-yilning 1-sentyabrdan boshlab Xalq ta'limi vazirligi tizimidagi umumiy o'rta ta'lim muassasalari kutubxonalari va bolalar kutubxonalari xodimlarining lavozim maosh miqdori 1,2 barobarga oshirildi. Bugungi kunda o'qituvchi ishlagan ish haqqiga yarasha munosib haq olish huquqiga ega bo'ldi. Chunki bugungi kun davr o'qituvchisi har tomonlama o'z kasbining ustasi bo'lish uchun hamma sharoit yaratilgan. Hattoki aytib o'tadigan eng menga yoqqan joyi pedagoglarni attestatsiyadan o'tkazish oldin 5 yilda bir marta edi. Bu yildan boshlab o'qituvchi o'zining pedagoglik attestatsiyaga 2 marta borib o'zini sinovdan o'tkazish mumkin. Ya'ni 5 yillik kutmaydi. Malaka oshirish tizimi ham o'zgacha o'zgardi. Ya'ni oldin 5 yilda bir marta bo'lsa, hozir har yili ustozlarimiz malakasini oshirish mumkin. Hozirgi zamonaviy o'qituvchilar faqatgina o'z ustida ishlashi kerak deb o'ylayman, chunki aynan o'z ustimizda ishlab olayotgan maxsus sertifikatlar orqasidan hozir ustozlar bugungi kunda 20% dan 50% gacha qo'shimcha ustamalar olish imkoniyati yaratilib berilyapti va bu imkoniyatlar faqatgina shahar maktablarida emas, aynanki olisda joylashgan maktablarda ham aynan ushbu imkoniyatlar yaratilgan va ularni ham moddiy texnik bazalari yangilanib, zamonaviy tarzda dars berishga barcha imkoniyatlar yaratib berilyapti. Barcha o'qituvchilarning imkoniyatlari birdek teng. Yosh o'qituvchi bo'lishimga qaramasdan qilayotgan ishlarimni e'tirof etib, 2021-yilda Xalq ta'limi a'lo
a'lochisi ko'krak nishonini taqdim etishdi va 2022-yilda esa ushbu motivatsiyalanganimdan keyin MDH davlatlari o'rtasida o'tkazilgan eng yaxshi ilmiy tadqiqotchi ko'rik tanlovida ham qatnashishga jazm etib, faxrli o'rinni egallaganim uchun ham ushbu ko'krak nishonini egalladim. Ha, bugunda yurtimizda jamiyatda muallimning mavqeini, o'qituvchilik kasbining nufuzini oshirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, so'nggi yillarda pedagoglar oylik maoshining 2,5 barobar oshirilgani buning dalilidir. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida 4-yo'nalish aynan ta'lim sohasini, inson kapitalini rivojlantirishga qaratilgani ham bejiz emas. Albatta savol tug'iladi. Juda ham ko'p kasb egalari ichida aynan pedagoglarni konstitutsiyaviy darajada huquqiy maqom alohida belgilangan. Bu nima bilan bog'liq? Endi albatta jamiyatimizdagi ta'lim sifati, uni rivojlanishi bevosita pedagoglarning faoliyati bilan bog'liq. Ikkinchidan, amaliyotda ayrim holatlarda, demak, yuqori turuvchi organlar tomonidan, uchinchi shaxslar tomonidan pedagoglarning faoliyatiga aralashuv yoxud aytaylik, demak, ularni vazifalariga kirmaydigan turli topshiriqlarni berish kabi holatlar uchrab turibdi. Bu albatta ta'lim sifatiga, o'quvchilarning, talabalarning bilimini baholashga, pedagoglarning o'zini ustida ishlashga va umuman jamiyatdagi mana shu islohotlarni amalga oshirishga ham o'zini salbiy ta'sirini o'tkazadi. Shu sababli aynan pedagoglarni, o'qituvchilarning huquqiy maqomini mustahkamlash, ularning faoliyatiga aralashuv, huquqlari, manfaatlarini himoya qilish, davlat tomonidan demak ularni turli ijtimoiy jihatdan, moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlash kabi normalarning alohida belgilanishi bu muhim. Bugun mamlakatimizda 2026-yilgacha 6,4 milliondan ortiq o'quvchilarni maktabga qamrab olish vazifasi turibdi yoki yoshlarni oliy ta'lim bilan qamrab olish foizini 50% ga yetkazishni maqsad qilganmiz. Albatta ushbu jarayonda yoshlarga sifatli ta'lim beruvchi pedagoglarning huquqlarini ham himoya qilishimiz kerak. Agar pedagog har ortiqcha turli xil qog'ozbozliklardan, turli xil byurokratik to'siqlardan yoki ta'sirlardan xoli bo'ladigan bo'lsa, albatta u o'z o'quvchilariga, talabalariga sifatli ta'lim bera oladi. O'z ustida ishlay oladi. Shu sababdan ham konstitutsiyada bu normani kiritilishi kelgusida o'qituvchining maqomi, o'qituvchidek sharafli kasbga bo'lgan hurmatni yanada oshiradi. Bu kabi normalar O'zbekiston Respublikasining ta'lim to'g'risidagi qonunida va boshqa bir qator qonunlarda ham belgilangan bo'lib, endi uni konstitutsiya darajasiga chiqarish o'qituvchining maqomini har tomonlama mustahkamlaydi. Ha, bugunda najotimiz maktabda, najotimiz ta'limda, najotimiz bilimda ekan, o'z-o'zidan ta'limning markazida esa o'qituvchi turishi. Shubhasiz, O'zbekistonda eng hurmatli inson o'qituvchi bo'lmog'i lozim. Bosh qomusimizga kiritilayotgan mazkur o'zgarishdan maqsad ham shu aslida. Xulosa shuki, mazkur o'zgarish bilan konstitutsiya o'qituvchining jamiyatda tutgan yuksak o'rnini yuqori darajada e'tirof etib muhrlab qo'ymoqda. Bu e'tirofning yorqin ifodasi hamdir. Zero ustozga bo'lgan yuksak ehtiromning konstitutsiyamizda o'z ifodasini topishi mamlakatimizda ilm-fan, ma'naviyat, ma'rifat rivoji, yangi renessans poydevorini yaratish uchun kuchli huquqiy asos bo'lib xizmat qiladi.